Buvamning uyi yonida eski quduq bor edi. Esimda tanibmanki, undan suv olishganini ko'rmaganman. Bundan 10 yil, 20 yil, hatto 50 yil oldin ham undan suv olinmagan. Buvam unda hech qachon suv bo'lmaganini aytgandi. Buvam esa bizni quduqda kikimira bor deb qo'rqitmoqchi bo'lardi. Akam Vlad bilan kikimira nomini eshitib qotib-qotib kulardik. Bir kuni buvim bizga quduq bilan bog'liq qo'rqinchli voqeani aytib berdi. Bu uyni buvam 52 yil oldin qurgan ekan. Buvim unga turmushga chiqqach shu uyda yashay boshlagan. Buvam chuqur quduq qazigan. U paytlarda vodoprovod bo'lmaganda, quduqdan suv chiqmagan. Buvam uning ustini taxtalar bilan berkitib qo'ygan. Suvni esa boshqa joydan olishgan. Ko'p o'tmay g'alati hodisalar yuz bera boshlagan. Kimdir tullari taxtalarni surib, quduq og'zini ochib qo'ygan. Ajablanarlisi esa ichkaridan u tovuqlarni, hatto qo'ylarni o'g'irlay boshlagan. Ba'zida u hovlida tentirab yurgan. Buvim bu allaqanday qo'rqinchli mavjudot edi deb aytardi. Kikimira borligiga ishonmagan buvam quduqni ko'mishdan bosh tortgan. Buvim bo'lsa tunda, aniqrog'i tongga yaqin quduqdan chiqqan o'sha maxluqni ko'rgan. Uning ko'rinishi oppoq, katta, uzun barmoqli, teri va suyakdan iborat ozg'in bo'lgan. Buvimning ta'riflashi to'g'ri bo'lsa, u rek deb atalmish maxluqqa yoki yirtqich odamga o'xshardi. Shu tariqa og'zi dubdan qilingan taxtalar bilan berkitilgan quduq ko'p yillardan beri ko'milmay turibdi. Buvam bilan buvim olamdan o'tib ketishdi. Quduqda nimadir borligi haqida gaplarni hamma unutdi. Buvam bizga gapirib berganlarini nima uchundir otamga aytmagan. Hozir bu uy biz uchun yozda dam oladigan joyga aylangan. Yoz kunlarining birida Vlad bilan quduqdagi o'sha mavjudotni o'z ko'zlarimiz bilan ko'rishga qaror qildik. Biz hech qanday kikimira borligiga ishonmasdik albatta. Biroq juda qiziqib qolgandik. Haqiqiy reykni yana Rossiyada suratga olishni juda xohlardik. Shu kuni ota-onamizdan hovlida palatkada tunashga ruxsat so'radik. Onam norozi bo'lsa-da, otam ruxsat berdi. Hovlidagi eski xira chiroqni yoqib qo'ydik. Vlad maxluqni jalb qilish uchun uydan xom go'sh o'g'irlab chiqdi. Qosh qoraydi. Tunda uydagi chiroqlar o'chganidan so'ng, quduq ustiga go'shni qo'ydik va palatkaga kirdik. 2 soat davomida hech nima yuz bermadi. Vlad bir pashka chipsni yeb, monstrni kutmay uxlab qoldi. Men ko'zlarimni zo'rg'a ochib o'tirardim. Kutilmaganda taxtalarning surilgani eshitildi. Men dahshatdan qotib qoldim. Nafas ola olmasdim. Vladni uyg'otish kerak edi, lekin men qimirlashga qo'rqardim. Bor irodamni to'plab, yelkasini siltab Vladni uyg'otdim. Jim deganday barmog'imni lablarim ustiga tutib, quduq tarafga ishora qildim. Vlad ko'zlarini katta ochib menga tikildi. Nafas olmaslikka urinardik, lekin nafas olishimiz, yuraklarimiz urishi juda baland tovush chiqarayotgandek tuyulardi. Tashqaridagi shovqin tinib qolgandi. Vlad shivirlab, "Hech nima yo'q-ku, nega meni uyg'otding?" dedi. Men quduq ustidagi taxtalar surilganini eshitganimni aytdim. U menga ishonmadi va tez palatkadan chiqdi. Men uni kiyimidan ushlab tutib qolmoqchi bo'ldim, lekin ulgurmadim. Men hamon qo'rquvdan titrardim, biroq oxiri boshpanamizdan chiqdim. Vlad hech qayerda yo'q edi. Meni vahima bosdi. U orqamdan kelib meni qo'rqitdi va xoxolab kuldi. U nimanidir eshitganimga ishonmasdi, shuning uchun to'g'ri quduq oldiga bordi. U yerda go'sht yo'q edi. Vlad meni qo'rqitish uchun go'shtni yashirib qo'ygansan deb yana meni aybladi. U menga ishonmasligini va hech narsadan qo'rqmasligini isbotlash uchun quduqqa qarashga qaror qildi. Men uni shashtidan qaytarmoqchi bo'ldim, lekin u quloq solmadi. Taxtalarni surib tashlab, quduqqa engashdi va qotib qoldi. "Nimaga jim bo'lib qolding?" deb so'radim. Lekin u javob bermadi. Endi u meni qo'rqitmoqchi bo'lyapti deb o'yladim va quduqqa yaqinlashib pastga qaradim.
Qorong'i quduq ichida nimadir bor edi. Kimdir uning tubida o'tirib go'sh yerdi. Bizni vahima bosdi. Men qichqirishga ham qo'rqardim. Vlad esa hamon joyida tek qotib pastga tikilardi. Men qattiq baqirib yubordim. Otam uydagi chiroqni yoqib, qo'lida fonar bilan tashqariga otilib chiqdi. Men quduqni ko'rsatdim. Otam o'sha yoqqa chopdi. U fonar bilan quduqni yoritib, uning tubida yotgan Vladni ko'rdi. Uni chiqarib oldik. Qo'li singan, hamma yog'i tirnalgan, timdalangandi. Xaliyam omadi kelgan, yiqilib o'lishi ham mumkin edi. Otam juda darg'azab bo'lib gaplarimizga e'tibor qilmadi. U Vlad o'yinqaroqligi tufayli o'zi yiqilgan deb ertaga yo'q quduqni ko'mib tashlashini, hech qanday rek yo'qligini aytdi. Haqiqatan ham u quduqni ko'mib tashladi. Quduq pastda g'orlar bilan bog'langan bo'lsa kerak. Mavjudot shu yo'l bilan yuqoriga chiqqan ko'rinadi. Biz uni haqiqatan ham ko'rdik. U mavjud. Balki Rossiyada uni boshqacha nomlashar. Lekin u aniq o'sha reyk yoki yirtqich odam edi. U bir umr xotiramizda qoldi. Buvimiz haq bo'lgan ekan.